O'qimagan odam kelajakda arava tortadi deyishadi. Bu narsaga man juda noto'g'ri qarayman. Nimaga? Bizlarni o'qish o'qimasligimiz ishimizni kelajagiga ta'sir qiladi degani emas. Odamni qo'lida hunari bo'lsa agar, u hech qachon kam bo'lmaydi u odam. Erkak kishini qo'lidan biror nima kelishi kerakda, faqat o'qish emas. To'g'ri. Lekin baribir o'qish kerak deyapti-yu hamma. Ko'pchilik hozirgi zamonda diplom uchun o'qiydi. Diplomi bor odamlar ham taksi bosib yuribdi hozir. O'qimagan odam kelajakda arava tortadi deyishadi. Bu narsaga man juda noto'g'ri qarayman. Nimaga? Bizlarni o'qish o'qimasligimiz ishimizni kelajagiga ta'sir qiladi degani emas. Odamni qo'lida hunari bo'lsa agar, u hech qachon kam bo'lmaydi u odam. Erkak kishini qo'lidan biror nima kelishi kerakda, faqat o'qish emas. To'g'ri. Lekin baribir o'qish kerak deyapti-yu hamma. Ko'pchilik hozirgi zamonda diplom uchun o'qiydi. Diplomi bor odamlar ham taksi bosib yuribdi hozir.